Zahiriddin Muhammad Boburni o'zi uning faoliyati o'tmish tarixi men uchun ochilmagan qo'riq. Bobur Mirzoni hali biz yetib bora olmagan qismlari juda ko'p. Umrim qanchaga yetadi, uni Xudoy taolo biladi. Lekin qolgan umrimni Bobur uchun sarflashga bugungi kunda tayyorman. Zokirjon akaga bir savol berdim. O'zbek adabiyotida namoyandalar juda ko'p. Hazrat Alisher Navoiydan tortib bugungi kungacha qancha ulug'lar bor. Lekin negadir siz Zahiriddin Muhammad Boburni o'zgacha qadrlaysiz, yaxshi ko'rasiz. Boisi nima buni? She'rlarini yaxshi ko'rasizmi? Asarlarini yaxshi ko'rasizmi? Bobirnomani yaxshi ko'rasizmi? Yoki bo'lmasa Bobur Andijonda tug'ilganligi uchun yaxshi ko'rasizmi? Nima sabab bunda? Meni otam o'tib ketdi. Alloh rahmat qilsin, ancha yillar bo'ldi. Zahiriddin Muhammad Bobur meni ma'naviy otam. Men Zahiriddin Muhammad Boburni farzandiman. Zahiriddin Muhammad Boburni yaxshi ko'rganlarni yaxshi ko'raman. Zahiriddin Muhammad Boburni yomon ko'rganlarni yomon ko'raman deb aytdi. Bari elge yaxshilik qilgin ki ondan yaxshi yo'q, kim deganlay daharaga qoldi falondan yaxshilik. Bobur Mirzoning ushbu misralarini o'ziga shior qilib olgan, tom ma'noda mana shu baytlarda aytilgan g'oyani, fikrni va mazmunni o'z hayotiy maqsadi sifatida tanlab olgan shaxslardan biri shubhasiz Zokirjon Mashhadov deya olamiz. Shamol yo'ldan g'arb tomonda to Asaka yo'liga qadarlik Hakan qishlog'i joylashgan. Shu yerda yoshlikdan Hakan odrida mol baqar edik. Molni baqib yurgan vaqtimizda bir temir kachalkalar neft chiqaruvchi tortib olyapti yerda ostidan. Qiziqa boshladim. Qanday qilib yer ostida neft gaz hosil bo'lganu, u qanday qilib tepaga uskanalar bilan tortib chiqarib jo'natilyapti. Shu sabab bo'ldi shekilli, men 10-chi klassni bitirdim va Toshkentdagi o'sha mahalda Sagu degan nom olardi, skverdagi hozirgi yuridik universitetini binosi shu yerga o'qishga kirdim. Shu bo'yicha geologiya fakultetini bitirdim. 4-chi kursni bitirgan vaqtimda taniqli olim bo'lgan Ibrohim Hamroboyev degan kishi o'tgan fan doktori, asli o'zi o'zganlik. Bu odam meni ekspeditsiya a'zosiga qo'shib birga olib chiqib ketdi. Biz o'sha O'zbekistonda g'arbda, ya'ni Zolotoye Orudmeniye Zapadnogo Ozbekistana degan katta kitob yozilgan. Shu kitobni birinchi varaqida hozir ham bor bu kitob. Student 4-va kursa V. Mashrabov aktivno uchastvoval prinimal v otkritiye Zolotonosnogo orudmeniye Zapadnogo Ozbekistana deb yozgan. Hozir shu turadi. Har kuni 40 kilometr masofaga yelkamda gurzak bilan har 500 metrdan bittadan proba olib kelib yurgan vaqtlarimiz bo'lgan. O'sha tilla konda bori yo'qligini mistovoqqa toshni maydalab suvga solib
tagida qolgan bir 50 gram, 100 gram tilla aralash metal parçalarını alohida xaltaga solib, demak, Toshkentga olib kelib laboratoriyada uni qanchalik qimmatga egaligini aniqlashar edi. Yaxshi ishladim. U yerdan bir meni glavniy geolog qilib Anjanpromga qo'ydi. Keyin o'sha yerda asosiy neft qazib chiqarish ishlari shu kon orqali bo'lar edi. Avtomatizatsiya deymiz, mexanizatsiya deymiz, hamma yangi texnikalar shu yerda joriy qilingan. Moskvadan, Grozniydan mehmonlar kelib o'rgatgan, o'rganganmiz. Surxondaryo neft gaz mahalda Qashqadaryo, Surxondaryo birgalikda ish olib borilardi. Shunga rais qildi, boshliq qildi. O'sha yerda bir 3 yil ishladim. U yerdan meni yaxshi ishlagan ishchi sifatida qabul qilib Toshkentga og'ir sanoat bo'limiga o'rinbosarlikka meni taqdim etishdi. Men Bobur nomini o'sha 70-yinchi yillarda o'qib chiqqanman. Tabdilini o'qib chiqib, rostini aytsam, yaxshi tushunmadim. Keyin Primkul Qodirovda Yulduzli tunlar, Bobur degan rus tilida Moskvada chiqdi. Shu asarni olib Hindiston safariga ketganmiz, turist bo'lib u mahalda, Moskva orqali. Borib hech esimdan chiqmaydi, Toji mahalda shu kitobni oxirgi sahifalarini o'qidim. Shunda bir gapi bor. Bobur Mirzoni Humoyunga aytadi. Farzandim, buzurg borim, ko'zimni ochirligida toji taxtni oling, boshqaring. Desa, otajon deydi, sizni menga inom qilayotgan toji taxtingizni sizni bir nafaslik umringizga olmayman deydi. Siz o'zingiz qolishingiz kerak. Shu ota bolani munosabatini shunda men ko'zim ochilgan va shundan keyin men qaytib kelib o'sha Gartsporkomga raislikka tayinlangan edim. Birinchi marotaba Bog'i Bobirda Bobur lirika kechasi degan narsani o'tkazdim. Abkom partiya bilmagan, Garkom partiya bilmagan. Ular ha bilganini qilsin, javob beradi, part beradigan deyishdi. Zokirjon akani qilayotgan ishlarini ko'rib, biz qatori hatto bizdan yosh bo'lganlar ham nihoyatda hayron qoladi. Sababi shijoat bilan, shu bilan birga o'zini hattoki hayotini tahlikaga qo'ygan vaqtlari bo'lgan paytda ham hech bir vaqt shu Zahiriddin Muhammad Bobur deb fenomenal bir buyuk bir ijodkorni yodiga, uni hayotiga, uni faoliyatiga muntazam ravishda sodiq bo'lib kelayotgan insonlardan biri. Moskvada Kerbil akademik Kerbil xalq shu haykallar yasovchi usta. Endi borib suhbatlashib, choy beradi, choy ichib o'tirgan vaqtimizda shu Boburda haykalni qilish mumkinmi dedim. Desam, "Konechno, mumkin. Bitta rishayga bo'lsa bo'ldi" dedi. Qisqasi, unga juda qiyinchilik bilan kirdim. Men o'sha Moskvada turib SKKPSSda instruktor bilan, abkom qarori bilan oxiri Nina Ivanovna degan ayol bor edi, obshadelni boshlig'i. Uni ugovorit qilib, byust degan so'zni pamyatnikka o'tkazdim. Ya'ni ayada turgan haykal hozirgi Moskvada qurib qo'yilib kelingan, shu bog'da turibdi bugunki. Qisqasi ruxsat bo'ldi. Keldim. Endi gap anonimka haqida ketadi-da. Shu mahalda anonimka ketdi. Bu mashrabi 80-yinchi yillari qana qilib Moskvada byust bronzadan haykal qo'ydirib keldi. U mahalda Bobur haqida gapirish ham mumkin emas edi. Lekin haqiqiy Boburni do'sti qilish mumkin edi, haqiqiy do'st bo'lsa. Men shuni qilib uni boshqa narsa deb yuklab Moskvadan olib kelib
koydum. Ungacha anonimga Toshkentga ketdi. Meni endi ko'rolmaydigan ham bo'lar ekanda bir lavozimda ishlaganingizdan keyin. Meni byuroga chaqirib tanishtirdi qaror bilan. İşten bo'shatilsin. Строго выговор e'lon qilinsin deb. Desam, Sharof Rashidovich qo'li bilan tahdid kelgan. Ya'ni 80 ta davlatdan 120 musulmon kishilari kelayotganligi munosabati bilan markaziy Devonavoy masjidda blagostroit i obezpechit visokim blagoprijatnim sostoyaniye gasti degan gapga poruchit mashrabov deb. Obispolkom diye mi etmegen, garkom diye mi etmegen, abkom partiyanı diye mi etmegen. Haligini okuyup otursam, yani uyga ettim, hamiyokka ettim, ben işten gittim de. Abkom sekreteri telefon kıl yaptı. Mırza Hacı, Zökücünü ki, jüde yakşı işlerdi kıldınız, Sharof Rashidovichdan tahat geldi. Bana biz hakim bilen bir gün maslahat kılıp, yine bir iki yıl işleşiyiz, tavsiye kılamız. Doğdu, benim aldığım hat kolumda durup dedim, tabrikleyman dedi, işle orayın dedi. Ve ben o şu devirde Babur namlı Halkara Cemaat Fondu'nu tüzüşke ülgürdüm. Ve Cemaat Fondu 1992 yıldan şu bugünlük günge kadarlık devam etip geliyip yaptı. Şu devirde Katar ilmi encümenge layık işlerini kılışken müyesser bulduk. Bu arada Muhterem Prezidentimiz ahirki sefer Anjonga kelganda özünü fikir mülahazalarına aytdı ve işlep geliyordu. Yani ben şu hayati meslege, aynası Zahirdin Muhammad Babur namadagi halkara fond faaliyeti bilen bağlıq ravishdagi faaliyetleri yani juda ko'p o'rinlarda aynen Babur Mirzoni özünü faaliyetini ham eslatadi. Sebabi bazı paralellerde biz Zokirjon akaning qiyofasida ba'zan men o'zim shaxsan Boburni ham ko'rgandek bo'laman. Nega? Chunki birinchi o'rinda Zahiriddin Muhammad Bobur jahongasta shaxs, o'zidan katta bir meros qoldirgan va bir insonlarni bir yaxshilik sari yetaklaguvchi va o'zidan bir bebaho ma'naviy merosni sohibi bo'lib qolgan bir buyuk bir ijodkor. Zokirjon aka mana shu ijod namunasini, mana shu shaxsni nafaqat O'zbekiston miqyosida, balki jahon miqyosida baralla aytishga baralar ravishda Zahiriddin Muhammad Bobur bizi büyük babamız diye doimiy ravishda jar solib kelayotgan kişi. Şu bilan birga Zokirjon hoja ota ma'naviyatimizga juda ulkan siymolariga qattiq e'tiqod bog'lagan kişi. Ve ularni xotirasini shod qilish, ularni yotgan joylarini obod qilish borasida ham juda katta zahmatli mehnatlarni amalga oshirdilar. Birinchi o'rinda albatta Zahiriddin Muhammad Bobur faoliyatini o'rganish turgan bo'lsa, undan tashqari bo'lgan masalan deylik, Mirzo Haydar Dug'lat hayoti jodiga bag'ishlangan tadbirlar, uni borib qabrini ziyorat qilish o'sha Kashmirga borganda yoki bo'lmasam o'sha Dehkanorda, ya'ni Hirotdagi, Afg'onistonning Hirotidagi Dehkanorda Mavlono Lutfiyni qabrini borib obod qilish, Mavlono Abdurahmon Jomiy qabrini ziyorat qilish, Beruniyni xaroba bo'lib yotgan qabrini topish va mana shu buyuk ajdodlarimizning qabrlarini obod qilish, ko'kalonzorlashtirish va shu yerga o'ziga xos ravishda davlat miqyosida e'tiborni qaratishga ham Zokirjon mashrabini alohida o'rni bor deb degan fikrdaman. Zokirjon mashrab Bobur nomi bilan bog'liq birorta yangi asar uchrasa, uni topib olib fondga olib kelishga harakat qiladi. Va bu kishining sa'y harakatlari bilan hozirgi kunga qadar 100 ga yaqin kitoblar nashr etildi. Xorijdan bo'lsa 500 dan ortiq manbalar, kitoblar keltirildi. Shu bilan birgalikda o'zi ham bevosita mana bu faoliyatini yoritgan bir adib sifatida ham keyingi paytda kitoblari vujudga keldi. O'sha 93-yilgi yili biz Hindiston safariga otlanib, demak Zahiriddin Muhammad Boburni bog'i Bobur deymiz bizning tilda, yo bo'lmasa ularning tilida ham bog'i Bobur, ham mohim bog'i deyiladi. O'sha bog'ni chegara qismida uning abadiy aramgohi tayinlangan bo'ladi va o'sha yerga borib biz kavlab jasad yotgan joydan tuproq oldik.
ve Kabul'a gelip, Kabul'daki Bağdı direktörü bilen hazırım, alakamız yakışı, kirişip, o şu dereceye düştü, ustandan etsinler dedi. Lekin ceset eriyen olsa, turpağından alırlar dedi. Turpağından alıp gelip, 93. yılı şu bağda cürekette marasım ütküzüldü, defin marasımı. Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmeyin, bir rahmetike ya erhamer rahim. Men o'sha paytda tasavvur qilmadim edi. Men endi ancha aytganmiz endi ramziy qabrlar bo'lishini. Lekin masalan Zahiriddin Muhammad Boburni tasavvur qila olmadim-da. Kobuldagi qabrdan shu qabrni shu shakl shamoilini o'rganib Jogijonaga. Mana shu Kobulda ham shunday nimasi bor-da, maqbarasi bor Zahiriddin Muhammad bordi. O'sha joydan turpoq olib kelib olib kelib qo'yildi. Biz Bobur nomidagi xalqaro jamoat fondini ikki ma'noda yo'nalishini davom ettirdik. Birinchisi Bobur xalqaro jamoat fondini tuzib, bog'ni obod qilish masalasi. Ikkinchi masala Bobur nomidagi xalqaro ilmiy ekspeditsiyani yaratib, bizning ma'naviy boyligimiz manbalarimiz har xil nohaq yo'llar bilan chet elga olib chiqib ketilgan. Bizdan olib chiqib ketilgan madaniy boyligimiz bu juda katta tarixga ega. Masalan, biz ko'p 30 martaba Ashmahalda 40 martaba safar qildik chet elga. Salkam 375 ming kilometr masofani bosib o'tgan edik o'sha davrda. Yoki bo'lmasa o'sha Mısır'daki Ahmet Farghani yatıp taşırdı. Hirat'ta yatıptı Al-Khorazmi Hazretleri. Bunlardan tartıp ta Hindistan yarım aralığa kadarlık o şerde Bahadır Şah Zafer yatıptı. Ahirge Hindistan'daki Babrilerden vekil bulan padişah. Bunlarda ziyaret kılış imkaniyeti ege bulduk. Ve büyükler kaldırgan kımmet baha eserlerini Asta sekin baholi qudrat vatanga olib kelish imkoniyatiga ega bo'ldik. Zakirjon Mashlavovni yaxshi bir intilishi deymizmi yoki qiziqishi borki, qayerda Bobur nomini eshitsa, o'sha yerga shunchaki qo'ng'iroq qilib, boshqa qilib qolmasdan borishga harakat qiladi. Bobur nomi bilan bog'liq birorta yangi asar uchrasa, uni topib, olib fondga olib kelishga harakat qiladi. Va bu kishining sa'y harakatlari bilan hozirgi kunga qadar 100 ga yaqin kitoblar nashr etildi. Xorijdan bo'lsa 500 dan ortiq manbalar, kitoblar keltirildi. Shu bilan birgalikda o'zi ham bevosita mana bu faoliyatini yoritgan bir adib sifatida ham keyingi paytda kitoblari vujudga keldi. Zokirjon akaning shijoatiga hayron qolganmanki, birinchi ekspeditsiyada hech narsasi yo'q. 14 kişiden ibaret ikkita maşinada teşkil qilingan. O şundan beri biz men ham şu ekspeditsiya a'zo bo'lib, keyinchalik şu Andijondan Bag'dodgacha bo'lgan ekspeditsiyada birgalashib, bu yerdan Turkmaniston, Eron, Turkiya, Suriya, Iordaniya, Ammon, Saudiya Arabistoni, hatto Iroqgacha birga borganmiz. Zokirjon akani hamrohligi shundan iboratki, yo'lda qanaqa holatda bo'lganda ham o'zini odamiyligi bilan, talabchanligi bilan, yo'ldagi qoidalarga amal qilishlari bilan, o'zlarini doimo o'zini haligi maslahatlari bilan bosh bo'lardi. Birorta ishga qo'l uradigan bo'lsa, biz o'ylamagan fikrlarni topib, o'sha ishlardan chiqib kelardi-da. Professor Zokirjon Mashrapov nafaqat Bobur tarixini, balki O'zbekistonda yashab o'tgan juda ko'plab allomalarimiz tarixini o'rganish borasida juda katta ilmiy tadqiqotlar olib bordi deb ayta olaman. Afg'onistonda Navoiy bog'ini tashkil etishi yoki Lutfiy hazratlarining qabrlarini tiklashi, Andijonda katta Bobur dunyoga mashhur bo'lgan Boburiylar bog'ini tashkil etishi, alohida
muzeyleri teşkil etişsin gibi işler de kıldı ki, bu ilim ahli için, ilmi tatkikat alıp barışçılar için cüzekette manba olup hizmet kıladı. Biz Babur Mirza'nın 10 yıl devamında hareket kılıp, Babur Mirza Afganistan'da 1506 yılı yaşayan devrede Hat-ı Babri degen Kur'an-ı Kerim köçürülgen, özü yaratken Alibba'daki eserini kıdırdık. Lakin bu eser varlığını bilemez, kayardalığını bilmemiz. Şu münasebet bilen, Arap dünyasını, Şark dünyasını hamma müzeylerde bulup çıktım. Şu malum oldu ki, Zahiriddin Muhammed Babur ushbu asarni Makka-i Mukarramaga, Madina-i Munavvaraga yuborgan ekan. O'z qo'li bilan ko'chirib. Shu yo'nalishi o'zgarganmi yoki Eron davlatidagi mutaxassislarning ustachiligi yo'li bilanmi? Shu asar Mashhad shahrini Imom Rizo degan Qur'oni Karim muzeyida saqlanayotganligi ma'lum bo'ldi. U yerga 3-4 marta bordim. Mana nima desanglar beray, yo sotib olaylik, yo almashtiraylik, boshqa desam, bir varaq ko'chirib beradi. U katta kitob. Oxiri nekigin men aytdim, nima xohlaysizlar desam, qo'lingizdan kelamikan, kelmasa kerak dedi. Ayting dedim. Sizda dedi Xasi imom degan dargohingizda Osmoniylar davrida yaratilgan Qur'oni Karim turibdi. Uni Amir Temur olib ketgan dedi. Xo'sh dedim. Shundan bitta nusxa yo kserokopiya yo mikro video film qilib kelsangiz bo'ldi, almashtiramiz dedi. Men kelib prezidentimizga xat yozdim. Shunaqa shunday dedi. Muftiyga yozib berdi. O'sha mahalda bizda anjonlik müftüyümüz işleyerken idiler. Bardık, kirin körin dedi. Varala ben bu med dedi. Tökülüp git yaptı dedi. Bunu kanal kılıp kisire kopya kılamız yapamasa dedi. Mikrofilm alaz. O yüzden öyle görün dedi. Ken iman kamil bulandan ki ben de bir tadırını takazası bilen şu bugünlük günge kadar değil, bir 30'da devlette cemaatçilik esasında Babur namlı halkara cemaat fondunun bölümlerini teşkil kıyamı. Cümleden Rusya bölümünü başlıkı Marozov degen adam bugün. O kişiye telefon kıldım, maşınaka desem. Baptı ben oylayıp göreyim. Mümkün Leningrad'da hem de bir 50 yıl bu meseleyim köprak durdu. Kserokopya alın gendir o şu devirde. Bir oylayıp göreyim desem. 5-4 günden gelin telefon kılı yaptı. Ne çektim pler kere dedi, kisire kopya dedi. Hep bitirdiğini bugün cönet dedim. Samolyotta, Damadeva'da cönetti. Ben aldım hem hiç nasıl yakaramazdan sonra İran ilçhanası girdim. Barışımız gereği bana tapıldı. Onlarca yaş kütü aldık. Haklagan gününüz sizge ne işte adam deseniz çünkü vize teyyar dedi. Kıskası abarıp, kursettik, verdik. Onlar bence iki egzimpler. Demek Hat-ı Babri bitilgen, ihtirakıgan asarını takdim etti. Bir tanesini alıp gelip, yani elbette devlet rahbarlığına müracaat kıldım. Bir tanesini ben bilen birge barıp dedi, İslam Üniversitesi'ni şu bölümüne tapşırız dedi. Bir tanesini alıp getip yüzümüzü yüzüye koyarız dedi. Bu asarlarda alıp geldik. Ondan taşkarı cürek kötte biz kımmet boğa kitaplar alıp geldik. Kolyozma asarlar alıp geldik. Bugünlük günde 700'de dedi. Minge yakın kolyozma asarlar ve kitaplar şu yerde mevcut vardır bugünlük günde. Şimdi bizde en katta muamma var bugünlük günde. Baburname asarını yarımı yok alıyor. Babur mesela 1509 yılı tahtta oturken olsa şu devirden başlayıp Baburname asarını yaza başlayacak. 1530 yılı tügat yaptı, asar da yazdı. Ve bugünlük günde onu mücessemleştirsek, yarımı yok. 36 yıl yazılgen olsa, 18 yıl yok. Şunun de harp işi dedi. Amr Temur tuzukları yokuşken, harbi maharatını görsetken. Müzik esirleri dedi. Kafiye yolu da dedi, hareketler.
yazılgan Akbar davrida bo'lgan, lekin bugungi kunda shu bizga yetib kelmadi. Qaysi bir joylarda biz yetib bora olmagan? Shaxsiy muzeylarda yoki bo'lmasa davlat muzeylarida saqlanib turgan bo'lishi mumkin. Buning uchun men har safar bu yerda anjuman bo'lib o'tadi, har 5 yilda bir marta xalqaro miqyosda. Her yıl 14. fevral günü Bobur tug'ilgan kuni Respublika miqyosidagi konferensiya shunda ham e'lon qilaman. Shu asarlarni qidirib topish hamma ziyolilarda burchi, buni izlab topishimiz kerak. Birinchi o'rinda Zokirjon aka O'zbekistonda juda ko'plab bobirshunoslarni, shaxshnos olimlarni, adabiyotshunos, tarixchilarni boshini qovushtira oldilar. Va har yili Zahiriddin Muhammad Bobur ga bag'ishlangan juda ham katta anjuman albatta bu Andijonda boshlanadi. Va Zokirjon aka hazil mutoyiba bilan aytib qo'yishardiki, Navruz Andijondan boshlanadi, Sumalaydan Andijon deb ketasizlar degan tarzda bir hazil mutoyibalar bilan olimlarni ko'ngliga olib, shu bilan birga bobirshunoslik oldiga o'ziga xos muammolarni yechilishi kerak bo'lgan masalalarni shu anjumanda o'rtaga tashlab fikrlar o'rtoqlashib va keksa avlod bilan birga yosh avlodni o'rtaga qo'ygan holda yangicha bir fikrlarni bilish maqsadida mana shu anjumanlar, mana shu tadbirlar tashkil bo'lardi. Odamlar aytadi, bu Zokirjon akaga nima keragi bor ekan shu ekspeditsiya tashkil qilib, qiynalib. Hozir maza qilib, sandalda bolalarni quchog'iga olib, nabiralarni o'tiradigan davringiz-ku degan savol deb yozdi. Bu savol albatta meni o'ylantirdi. Shunda men bir ulug' insonni aytgan gapi bu Turkistondagi Ahmad Yassaviydi. Qolgan umrimni Xudo yo'lida faqat Xudoga taolo qilish, itoat qilish yo'lida duo tadbir qilib umrimni o'tkazmoqchiman degan. Men ham shu misol esimga tushdi, qolgan umrimni dedim. Shu nohaq yo'llar bilan vatanimizdan olib chiqib ketilgan qo'lyozma asarlar, noyob kitoblarni vatanga olib kelib yoshlarga yetkazish, tarbiyalash. Dadamız yoshligimizdan biz uchun faxr bo'lib kelgan. Nihoyatda mehribon ota, nihoyatda sevimli farzand, nihoyatda mehribon ali turmush o'rtoq va juda ham sevimli bobo bo'lib keladilar. Yoshligimizda biz dadamni kam ko'rgan vaqtlarimiz bo'lgan. Komandirovkalarga ketardi, keyin uzoq safarlarga ketardi. Keyin bizni uyda baliga yaxshi gapga kirsin deb qo'qtishardi. Dadang kelsa aytib qo'yamiz, dadang. Dadam bo'lsa shunaqa biz sog'inib kelardilar. Yomon gap umuman eshitganmasmiz umrimizda. Nihoyatda dadamcha oila muqaddas edi. Mana hozir ham har kuni telefon qilishadilar. Ishga borib olib, men hozir odamlar ishga borsa qilaman desa, mendan oldik o'sha telefon jiringlab turadi-da. Qizim, ishdamisan? Muammoing yo'qmi? Kuning yaxshi o'tyaptimi? Tibbiyot fanlari nomzodi bo'ldim, mana dotsent bo'ldim. Ularni hali menga bergan tavsiyalari, menga bergan bilimi hammasi shu dadam tufayli. Zokirjon akada yana shunday xususiyatlar borki, xayolida butun daligi o'ylab yuradi-da. Birdan-bir yangi bir g'oyalar chiqib qolaveradi. G'oya ko'p. Bu odamni shu g'oya miyasi g'oyalar koni deb o'ylaymanda men. O'zi yo'nalishi bitta, geolog odamda bu, geologda yo'nalish bitta bo'ladi. Bu hozir undan keyin butunlay ijodkor, bir ixtirochi, kashfkorchi bir odamga aylandi-da. Agar ijodkor bo'lgan, yozuvchi bo'lganda bu allaqachon katta-katta romanlar yozadigan yozuvchiga aylanardi va hammani hayratga solardi. Allomamiz yoshi bir keksaygan ulug' bo'lishiga qaramasdan yoshlarga namuna sifatida, o'rnak sifatida ko'rsatsa arziydi. Chunki bular qiziqmagan, agar biz Boburshoh fanning 30dan ortiq sohalari bilan shug'ullangan bo'lsa, bular ham qiziqmagan, 30dan ortiq fanni sohalari yo'q.
demoqchimiz ki, mana bularning hammasi Zokirjon Mashrabovni haqiqatan ham zamonamiz bir qahramoni, yoshlarga ibrat bo'la oladigan, qolaversa ham olim sifatida, ham inson sifatida, ham bir jamoat arbobi tashkilotchi sifatida tariximizda salmoqli ishlar qilgan va uzoq saqlanib qoladigan bir simo sifatida esga olishga arziydi. Ulug' bobolardan faxrlanish juda ham oson. Mani bobom Sohibqiron Amir Temur bo'lgan. Mening bobolarim Imom Buxoriy bo'lgan. Mening bobolarim Imom Maturidiy bo'lgan. Nasafiy bo'lgan, Termiziy bo'lgan, Farg'oniy bo'lgan deyish juda ham oson. Va eng oddiy narsa. Lekin faxr, g'urur boshqacha bo'lish kerak. Qanday bo'lish kerak? Zokirjon Mashrafovnikiga o'xshagan bo'lish kerak.